Assalomu alaykum chorva ishqibozlari. Bu yerda biz arashan qo'ylarimiz, ikkita bo'g'iz ko'rishingiz mumkin. Xuligan. Ko'rishingiz mumkin. A bu yerda esa bizda o'sha babachaqlari bilan birga hammasi arashanlar. Baron laqamli babachag'imiz videosi bor, ko'rishingiz mumkin. Alohida video chiqarganmiz shu babachaq bo'yicha. Hammasi arashan bizda. Bu tarafimizda alohida arashanlar uchun joy qilganmiz. Juda katta. Bo'yi 90 plus. Qisir. Bu yerda esa bizning Hisori qo'ylarimiz, o'zimiz jaydari Hisori qo'ylarimizdan afg'on. Bu babachag'imizga 1 oy bo'ldi, bunga ham 1 oylik. Ko'rishingiz mumkin. Hozirda bo'layotgan trend qo'ylarimizdan pitbull. Jasadi shunaqa, hozir hamma qiziqyapti. Juda chiroyli. Ko'tarib turganda go'rdek turadi, sherdek turadi ham jasadlardan. Bu yerda esa bizning limuzin laqamli babachag'imiz. 1,5 oylik, почти 2 oylik limuzin laqamli babachag'imiz. Uzunligini ko'ryapsan, sifat, dumbani. Gap bo'lishi mumkin emas. O'zimizni jaydari afg'on Hisori qo'ylarimiz. Ko'rishingiz mumkin. U yerda esa bizni xuligan o'ynab yuribdi. Arashanlar. Va baron laqamli babachag'imiz 2 oy bo'ldi. Ko'ryapsizlar kattaligini.